Assalomu alaykum barchaga. Xo'p, bugun 28-yanvar Mebel markaz D bo'lim 20-do'kondan sizlarga video обзор ni qilib beramiz. Xudo xohlasa bugun ko'rsatadigan shkaflarimiz hammasi sifatiga javob beramiz. O'zinglar bir chekkadan ko'rsanglar bo'ladi. Tanishtiraman. 160 ga 220 размер lari, глубина si 55 sm, кромка lar 100% PX, tomoni вешалка, oynalari bor, tepada antresollari bor. Bu ishimizni ikki xil цвет i bor, boshqa цвет lardan tayyorlab bera olamiz. Ichlari bir xil bo'ladi. Xo'p, bu ishlarimiz 2 metr 2 ga bo'linadi. Bo'yi ham 2, eni ham 2. Bu tomoni мужской, bu tomoni женский. Uzun ko'ylaklar tusha oladi. Bu yog'iga kitob qo'yib, детский xonaga qo'yib bersanglar ham bo'laveradi. Ishlari juda аккуратный holatda ishlangan. Xo'p, keyin bu yerda kattaroq ishlarimiz bor. 270 размер i. Ikki tomoni вешалка, o'rtasi mana bu holatda polka bo'ladi. Bu yoqqa olib ko'rsata. Seyflari bor. Eshiklari полный vakuum, ruchkalari ham high-tech fasonda, ikkitadan oynali bo'ladi. Xo'p, bu ishimiz 3 million 800 ming so'm olib borib o'rnatib berish ichida. Глубина lari 55. Bu ishimiz narxini aytmabman. Bu ishimiz 2,5 million so'm доставка lar ichida. Bu ishimizda серый цвет i ham bor и mo цвет ini ham ko'rsating, kashmir цвет i ham bor. Ruchkalari ham gold. Har bir цвет ini alohida nimalari bor.